Huquqni muhofaza qilish akademiyasida oilaviy zo'ravonlikka qarshi kurash, milliy va xorijiy qonunchilik tahlili mavzusida davra suhbati tashkil etildi. Hozir shu haqda. Unda akademiyaning ilmiy va tahliliy faoliyati haqida so'z yuritildi. Shuningdek, davra suhbatida asosiy e'tibor yosh olimlar, tadqiqotchilar, amaliyotchi ekspertlar ishtirokida oilaviy zo'ravonlikni oldini olish sohasidagi qonunchilik va huquqni qo'llash amaliyotini takomillashtirishga oid taklif va tavsiyalar ishlab chiqish borasidagi ishlar haqida so'z bordi. Современные подходы по предотвращению домашнего насилия Uydagi zo'ravonlikni oldini olishning yangicha metodlari turlicha chora-tadbirlarni o'z ichiga oladi. Ananaviy metodlar endilikda ish bermayapti. Bizning markazimiz hududlardagi holatlarni o'rganib, tahlil qilib chiqdi. Bunda biz 3 yo'nalishda ishlashimiz kerakligi ko'rsatildi. Bu fuqarolar va zo'ravonlikka uchraganlarning huquqiy madaniyatini shakllantirish, normativ huquqiy bazani takomillashtirish va zo'ravonlikka uchraganlar bilan maqsadli ravishda ishlash. Bu borada faqat huquqni muhofaza qilish organlari ishlashi kerak, balki jamiyat ham bir maqsad yo'lida birlashishi lozim. Muloqotlar davomida mutaxassislar tomonidan yurtimizdan zo'ravonlikni oldini olishga qaratilayotgan e'tibor va bu boradagi davlatimiz rahbarining tegishli qarorlari qabul qilinganligi haqida gapirdilar. Mustaqil izlanuvchilar zo'ravonlikka qarshi kurashish bo'yicha dunyoning yetakchi davlatlari qonunlarini o'rganib, tahlil qilib, uni o'zimizda joriy qilish bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borishmoqda. Tahlil jarayonida Shvetsiya, Buyuk Britaniya kabi davlatlarning ilg'or tajribalari o'rganilmoqda hamda ularda qo'llanilgan metodlarni O'zbekistonda qonunchilikka qo'llash masalalariga alohida e'tibor qaratyapmiz. Mazkur davlatlarda oiladagi zo'ravonlikka qarshi kurashda tezkorlik bilan munosabat bildirilishi hamda kompleks yondashuv darajasi boshqa davlatlarningkiga qaraganda yuqoriroq bo'lganligi sababli aynan mazkur davlatlarning tajribasini o'rganishga alohida e'tibor beryapmiz. Davra suhbati yakunida soha ekspertlari va tadqiqotchilari oiladagi zo'ravonlikni oldini olishga qaratilgan dolzarb mavzular hamda ilmiy ishlarini davom ettirish bo'yicha navbatdagi qadamlarni belgilab olishdi.